Bemorimizda yo'g'on ichakda yaralqalik kasalligi, yo'g'on ichakdan qon yirinki yuradi bemorda. Kuniga 10-15 marotabalab ichish kelib, mana ko'ramiz, yo'g'on ichakda hozir laparoskopik usulda biza yo'g'on ichakni olib tashlash operatsiyasini o'tkazamiz. Bu yoqni ko'rsatib, teparog'ini. Mana yo'g'on ichagimiz shishib turibdi hozir tepa qismlari. Endi bemorimiz operatsiyadan keyingi yo'g'on ichak to'liq olingan. Mana ichak ichi to'la yaralar toshgan. Mana hozir yazva to'liq. Mana yara juda yomon tarzda mana kattalashib, psevdopoliplar paydo bo'lib, yaralar juda yomon bo'lib ketgan. Mana ko'richak sohasi sal-pal sog' shilliq qavat bor desak bo'ladi. Qolgan tomon juda yomon. Bemorda qon ketib, yiring kelib, rosa og'ir ahvolda yurgan. Endilikda biz 2 bosqichda operatsiya qilib, keyingi bosqichda ichaklarni bir-biriga ulab beramiz.